Hammaga salom. O'zbekiston terma jamoasida Olimpiada o'yinlarining ikkinchi tur o'yini S guruhi. O'zbekiston birinchi turda Ispaniyani yutdi. Ikkinchi turda endi Misr bilan o'ynaymiz. Guruh bosqichini ko'rdingiz. O'zbekiston Misr terma jamoalari o'rtasidagi bahs. Muhammad Saloh boshchiligidagi Misrni qabul qilamiz. Parijdagi Olimpiada eslatib o'taman. Birinchi turda Shomurodov yagona goli evaziga Ispaniyani yutdik. Ikkinchi turda esa o'ynaymiz. Kimsan? Misr bilan. Va guruhdan chiqishga harakat qilamiz hozir. Yaxshi. Saloh. Oldinga boradi. Vay! Vay, golni qara. 1-0. Juda yaxshi. To'p bilan Misr. Yutqizamiz. Kutilmaganda. Misr. Yaxshi. Hamdamov. Oldirdik. Yaxshi hujum bo'lishi mumkin. 2-0. Sharmandali hisob. Birinchi turda Ispaniya unaqa qarshilik qilmadi bizga. Ikkinchi turni qaraylik. Yaxshi. Zarba ham berishga imkon berayotgani yo'q. Ey eshak, bilib pashangga sana. Tez-tez. Urunov. Masharipov. Yaxshi. Oldirdik. Oy, kuchli o'ynashyapti-yu вообще. Gol! Kyubar. Kyubar hozircha. Shomurodov gol urdi. Said. Yaxshi. Ah. Bu bilan Misr. Nima qildim hozir? Tez tez. Vay, bla. Misr hujumda. Yaxshi. Hozir xavfli hujum bo'lishi mumkin. Va! Bo'ldi. Birinchi taym tugadi. 2-1 hozircha yutqizamiz. Ikkinchi bo'lim boshladik. Qarshiligiga duch keldik o'zi ham. Juda yaxshi. Va ulgurmadik. Yaxshi. Yana qaytardi. Misr hujumda. Uchinchi turda. Onsor raqib bilan o'ynaymiz. Dominikan bilan. Vay. Yaxshi.
Latta bilek. Dumala yürüyüşünü karamam ona. Yaxşı. Hozir hujum. Yo'q, o'xshamadi. Masharipov. Yopish, yopish. Hozir to'p bizda. Hamdamov. Kubur hisobi saqlanib qoladimi deyman? Yaxshi. Hozir oldinga boramiz. Pas. Yana xato. Voy, qaytarganini qara. Misr oldinga boradi. Juda yaxshi. Hujum. Ko'zingga sana. Latta o'yina, latta. Ikki bir hisobida yutqazamiz. Bo'ldi. Ikkinchi turda mag'lubiyat. Birinchi turda Ispaniyani yutgan bo'ldi. Tugadi. Hozir guruh bosqichini ko'ramiz. Guruh bosqichida ikkinchi turdan keyingi o'yinlar mana ekranlaringizda va hozircha O'zbekiston 3-chi o'rinda turibdi. Oxirgi turda O'zbekiston Trinidad bilan o'ynaydi. Xayr, salomat bo'ling.